Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan aviakatsiya aviasurxon xodimi Jahongirjonman. Mana bugun Sankt-Peterburg Pulkovo aeroportidaman. Xudo xolasa 11-noyabr passajirlarimiz bor edi. Sankt-Peterburg O'sh hamda Sankt-Peterburg Buxoro yo'nalishi bo'yicha passajirlarimizni kuzatib bordik. Xudo xolasa kechki reyslarga ham chiqishga harakat qilamiz. Bizlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Hozirgi kunda eng arzon va ishonchli biletlarni qilib beramiz. Sroshnaga bo'lsa ham qimmat biletlarga o'tirsangizlar, O'zbekiston yo'nalishi bo'yicha sroshna ketadigan deganlarga havo yo'llariga 25500 rublni tashkil etadi. Sroshnaga ketmoqchi bo'lganlar, ya'ni 29000 30000 ga bilet olib yotmangizlar. Agar charter reyslarga bo'ladigan bo'lsa 15000 rubldan 20000 21000 rubllargacha joy qilib bera olamiz. Xudo xolasa murojaat qilaverasizlar. Faqat mana biz aytayotgan arzon bilet charterni reyslarga joy bo'ladi degan paytlarimiz, sizlar ishoningizda bizga borib olaman yoki ertaga olaman desangiz, narx shunday vaziyat bo'ladi, yarim soat ichida narx yana ko'tarilib ketadi yoki sekund ichida ko'tarilib ketadi. Chunki buni bitta biz sotmaymiz, ko'p joylarda sotgani uchun narxi ko'tarilib ketadi. O'shaning uchun murojaat qilasizlar, o'sha pasport tashlasalaringiz ham danlalaringizni kirgizib qo'yamiz. Qo'limizdan kelgancha arzon variant degan paytda borib olaman yoki sizlarga ishonmayman degan gap so'zlar kerakmiz. Mana Sankt-Peterburg Buxoro yo'nalishi bo'yicha o'tgan kuni uchgan reysimizda 13000dan 14000 rubldan joy qilib yubordik qanot sharq yo'nalishi bo'yicha. Hozirgi kunda noyabr oyiga qanot sharq yo'nalishi bo'yicha Sankt-Peterburg Buxorodan Sankt-Peterburg Buxoro yo'nalishi bo'yicha 20500 rublni tashkil etadi. Bemalol murojaat qilasizlar. Qo'ldan kelgancha har bir odamimizga, passajirimizga mana bu yerda qimmatga ketmasdan arzonroq variantlar bo'lib qoladi. O'sha Telegram gruppalarimizga, Aviasurxon Telegram gruppamizga obuna bo'lib qo'ysalaringiz, o'sha yerga biz narxni tashab boramiz. Mana shu silkani pastda ham qoldiramiz, silkasini mana shu videomiz tagida. Keyin